IELTS reading darslari assalomu alaykum aziz do'stlar sizlar bilan ielts darslarimizning navbatdagi 44 sonida ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz sizlar bilan iskandar kamoldinov xalqaro toifadagi ingliz tili o'qituvchisi agar tayyor bo'lsangiz, unda ketdik. First of all, let's see what going to learn throughout the class today. During the class today we will be talking about another most commonly faced type of questions which is matching paragraphs and we are going to have an overview how the question type looks like after that we are going to learn some techniques that are going to be quite useful when doing this type of tests in IELTS reading finally at the end of the class you will be able to practice real IELTS questions with the help of the techniques that we are going to learn throughout the class today So if you are ready, let's get it started demak bugungi darsimizda biz sizlar bilan yangi turdagi savolimiz lekin ielts reading partimizda juda ko'p uchrab turadigan savol turlaridan biri matching paragraphs, ya'ni berilgan informatsiya qaysi paragrafda berilganligini toping degan savol turi bilan tanishib chiqamiz bundan tashqari ushbu savol turida biz uchun juda ham kerakli bo'ladigan texnikalar bilan tanishib o'tamiz va darsimiz so'ngida sizlar bilan ushbu o'rgangan savol turimiz hamda texnikalarimiz asosida haqiqiy ielts testani ishlab ko'ramiz hamda texnikalarni qo'llashni sizlar bilan o'rganib boramiz demak tayyor bo'lsanglar unda boshladik matching kelinglar birinchi navbatda ushbu savol turi o'zi nima u qanaqa ko'rinishda bo'ladi hamda ielts ushbu savol turida kandidatlardan nimani talab qiladi shu to'g'risida gaplashib o'tsak uning uchun birinchi navbatda biz instruksiya bilan tanishib chiqishimiz kerak bo'ladi demak ushbu instruksiyamizni boshidan boshlab biz u bilan tanishishni boshlaymiz Reading passage 2 has six paragraphs, A to F. demak bizga berilgan ikkinchi passageda işte, biz eslab o'tamiz iel readingda bizga jami bo'lib uchta işte passage ya'ni uchta işte matn beriladi demak biz hozir ikkinchi passage ya'ni ikkinchi matn to'g'risida gaplashyapmiz şey ekan demak ikkinchi passajimizda oltita paragraf bor ekan hamda ular adan tortib fgacha ekan information? ya'ni qaysi paragraf quyidagi informatsiyani o'z ichiga oladi yokida qaysi paragrafda quyidagi informatsiya berilgan degan topshiriq bizga berilyapti bundan ko'rinib turibdiki bizga ushbu savol turida ma'lum bir informatsiya yoki ma'lum bir informatsiyani bo'lagi beriladi hamda berilgan pessachni işte qaysi paragrafida shu haqida gap ketganini toping degan topshiriq beriladi buni yana ham osonroq hamda soddaroq tushuntiradigan bo'lsam sizlarga 6 xil rasm berilgan hamda ushbu rasmlarni Yeah. <laughs> ma'lum bir qismlari kesib olingan demak ushbu kesilgan qismlarga qarab sizlardan so'rashyapti şey ushbu kesilgan qism qaysi rasmga tegishli demak biz birinchi qismni olamiz hamda uni rangiga e'tibor beramiz agar u yashil bo'ladigan bo'lsa demak bizga berilgan rasmlarni ichidan yashil qaysi bo'lsa ushbu qism o'sha rasmga tegishli bo'ladi biz shuni topishimiz kerak bo'ladi ikkinchi qismi agar qizil bo'ladigan bo'lsa biz endi berilgan rasmlardan qizil rang ishlatilganini topishimiz kerak bo'ladi demak topganimizdan keyin demak ikkinchi bo'lak qizil hamda ushbu uchinchi rasmimizda shu qism ishlatilgan ekan demak ushbu qism shu rasmga tegishli ekanligini biz aytishimiz kerak bo'ladi va hokazo va hokazo berilgan oltita rasmlarni xuddi shunaqa tartibda biz birlashtirib chiqishimiz kerak bo'ladi buni yanayam detallar bilan hamda de reading kontekstiga moslab tushuntiradigan bo'lsam bo bizga ibrat farzandlari to'g'risida bitta matn berilgan ya'ni pessej berilgan hamda bizda matching paragraf savollaridan birida xuddi uh, shunaqa topshiriq berilyapti ibrat farzandlari loyihasida video darslar tayyorlanish jarayoni qaysi paragrafda berilgan demak biz ushbu pessajimizni qaysidir bitta paragrafida ibrat farzandlari loyihasida video darsliklar qanaqa tayyorlanish to'g'risida informatsiya berilgan bo'lishi mumkin demak biz ushbu p o'qish jarayonida xuddi shu paragrafni topamiz hamda ushbu informatsiya a yokida b yokida c yokida d paragrafda berilgan ekan deb topishimiz kerak bo'ladi demak ushbu matching paragraps savol turimiz xuddi shunaqa berilgan informatsiyani qaysi paragrafda yashirilganligini yokida aytib o'tilganligini biz ta'kidlashimiz kerak bo'ladi demak menimcha sizlarga matching mec and you mutually will call the killing and the bus-ushbu instructions on the donatans write the correct letter a to f in boxes 14 to 17 on your answer sheet the mean tour de belian A'dan f fgacha bo'lgan paragraflarni tanlashinglar kerak bo'ladi hamda ushbu javoblarni o'n to'rtinchidan o'n yettinchigacha bo'lgan javoblar varaqasidagi joyga yozishimiz kerak bo'lar ekan demak bizga instruksiya tushunarli o'n yettinchi savoldan tortib tepidan boshlasak o'n to'rtinchi savolgacha biz javob berishimiz kerak bo'lar ekan demak o'n to'rtinchi savoldan o'n yettinchi savolgacha biz javoblarni berib o'tamiz biz sizlar bilan matching paragrafi instruksiyasi bilan tanishib chiqdik endi kelinglar ushbu savol turida aynan savollarni o'zi qanaqa ko'rinishda bo'ladi ular qanaqa tartibda beriladi ular bilan biz yaqindan tanishib chiqsak e'tibor bersanglar ushbu savollarimiz o'n to'rtinchidan o'n yettinchigacha bo'lgan savollarimiz matching savol turiga mansub bizni savollarimiz hisoblanadi demak ular bilan biz yaqindan tanishib chiqishimiz kerak bo'ladi demak savollar bilan tanishib chiqish uchun sizlarga hozir bir daqiqa muddat o'ylaymanki savollar bilan yaqindan tanishib chiqqansizlar endi kelinglar birgalikda ushbu savollarni sizlar bilan analiz qilamiz o' to'rtinchi savolga yuzlanadigan bo'lsak a reference to how quickly animal species can die out demak qaysidir bitta paragrafimizda hayvonlarni qanchalik tez darajada qirilib ketishi mumkinligi to'g'risida ya'ni qanaqadir tur hayvonlarni qanchalik darajada tez qirilib ketishi mumkinligi to'g'risida informatsiya berilgan ekan bo'lishi mumkin ushbu qaysidir paragrafimizda hayvonlarni hozirgi kunda ekstinkt bo'lyap turgani ya'ni noyob bo'lib turgani qizil kitobga kirgizilya turgani yokida ularni qancha bo'lgani oldin hozir qanchaligini to'g'risida informatsiya kelgan bo'lishi mumkin ya'ni ushbu joyda hayvonlar qanchalik darajada ko'p ovlanyapti hamda qirilib ketish arafasidaligi to'g'risida informatsiya berilgan bo'lishi mumkin demak ushbu paragraf qaysi ekanligini biz topishimiz kerak bo'ladi demak biz keyingi o'n e beshinchi savolimizga o'tadigan bo'lsak reasons why it is preferable to study animals in captivity rather than in the wild demak ushbu savolimizda de hayvonlarni ikki xil usulda tadqiqot qilish mumkin ekan birinchisi bu tutqunlikda ikkinchisi ochiq tabiatda hamda bu yerda aytib o'tilishicha ochiq tabiatni o'rgangandan ko'ra tutqunlikni o'rganish ularni tadqiqot qilish yaxshiroq <might> ekan hamda buni sabablari berilgan ekan ushbu sabablar qaysidir paragrafda aytib o'tilgan ekan biz ushbu sabablar qaysi paragrafda yozilganligini topishimiz kerak bo'ladi u bo'lishi mumkin masalan osonroq bo'ladi siz informatsiyalarni aniq olishingiz mumkin har kuni ushbu hayvonni tadqiqot qilishingiz mumkin shunga o'xshagan informatsiyalar berilgan paragrafni topishimiz kerak bo'lar ekan hamda bizni o'n oltinchi savolimizda animals Other than visiting them demak biz hayvonlarni zooparkka borib o'rganishimiz mumkin endi bu yerda ular so'rayap turgan narsa qaysidir bitta paragrafda zooparkka tashrif buyurishdan tashqari ya'na ikki xil usul bor ekan yani hayvonlar haqida o'rganishni demak ushbu paragraf qaysi ekanligini biz topishimiz kerak qaysidir bitta paragrafda zooparkdan tashqari yana ikki xil usuli ta'kidlangan ekan demak ushbu paragrafni biz topishimiz kerak bo'ladi hamda 17. yettinchi savolimiz yakuniy savolimizda reasons why animals in those may be healthier than those in the wild. demak zooparkda saqlangan hayvonlar ochiq tabiatdagi hayvonlardan ko'ra sog'lomroq bo'lar ekan demak sizlar so tushunganinglardek ikki xil hayvonlar bo'lishi bol mumkin ya'ni zooparkda yashaydigan hamda uh, ochiq tabiatda yashaydigan hayvon lekin zooparkda yashaydigan hayvonlar sog'lomroq ekan ochiq uh, tabiatda yashaydigan hayvonlarga qaraganda hamda buni sabablari bor ekan o'ziga yarasha demak ushbu sabablar keltirilgan biz paragrafni topishimiz kerak qaysidir shu adan tortib f bo'lgan paragraflar ichida xuddi shu informatsiya berib o'tilgan demak biz ushbu paragraf qaysi ekanligini topishimiz kerak bo'ladi mana sizlar bilan biz savollarni qanaqa analiz qilish mumkinligi to'g'risida gaplashib oldik keling endi sizlar bilan biz yana ham ushbu matching savol turida bizga ham foydali bo'ladigan texnikalar bilan tanishib chiqamiz matchin The most important thing that you need to do when doing any type of test in reading is to identify and underline the keywords. They are going to help you to easily spot the place where the information is hidden and find the answer. demak birinchi navbatda har qanaqa ielts reading savol turida bizga juda yam kerakli bo'ladigan texnikalardan biri keywordlarni topishimiz kerak bo'ladi ya'ni eng asosiy so'zlarni boyaeng asosiy so'zlar datelar ya'ni sanalar name ismlar play joy nomlari hamda bizga ushbu berilgan savoldagi asosiy informatsiyalar bo'lishi mumkin demak ushbu so'zlarni biz aniqlab olishimiz kerak bo'ladi hamda ulardan unumli foydalanishimiz kerak bo'ladi chunki ushbu so'zlar orqali biz berilgan redinni scan ya'ni tez o'qib chiqish yordamida o'sha joyni topishimiz mumkin ya'ni javob yashirilgan hudud topishimiz mumkin hamda hududn topganimizdan keyin yaxshiroq o'qish yordamida biz javobga yetib borishimiz osonroq bo'ladi demak bizni ikkinchi qiladigan narsamiz introduce yourself to info given in the questions demak biz savollar bilan yaxshilab tanishib chiqishimiz kerak ekan yani biz hozir mana sizlar bilan berilgan savollar bilan har biri bilan detalma detal tanishib chiqdik demak sizlar savollar bilan yaxshilab tanishib chiqishingiz kerak bo'ladi biz oldinroq berilgan paragrafdagi savollar bilan ya'ni o'n to'rtinchi savoldan tortib o'n yettinchigacha bo'lgan savollar bilan yaqindan detalma detal tanishib chiqdik buni sababi shundaki biz nima qidirishimizni ushbu paragraflardan bilishimiz kerak ya'ni savollarni yaxshilab tushunib olishimiz kerak agar sizlar savolni yaxshi tushunsanglar bu degani sizlar reding testini ellik foizga bajardi ele, né? 50 foizga to'g'ri bajardinglarmi degan shuning yani. uchun biz savollar bilan yaxshilab tanishib chiqishimiz kerak bo'ladi hamda biz keyingi texnikamizga asoslanib memorize the chunks of information ya'ni berilgan informatsiya bo'laklarini yodlab olishimiz kerak bo'ladi bu nima degani biz qanaqa qilib u yerda xuddi she'r yodlagandek berilgan informatsiyalarni yodlab olamizmi yo'q biz berilgan informatsiyalarni saqlashimiz kerak bo'ladi keling endi buni men hayotiy misol bilan yana ham sizlarga oddiyroq va soddaroq qilib tushuntirib beraman tasavvur qiling sizna tor to'rt to'rtoz bor hamda ularni bari sizga telefon qilib nimadir instrument kerakligini aytishdi işte. hamda olib kelib berishni so'rashdi işte. birinchi o'rtog'ingiz sizga telefon qilib o'zini telefon quvvatlash e, instrumenti buzilib qolganini aytdi ya'ni zaryadkasi buzilib qolganini aytdi hamda sizga zaradka olib kelishni iltimos qildi hamda ikkinchi o'rtog'ingiz telefon qilib bugun o'zini xolasini tug'ilgan kunligini aytdi hamda uning uchun gul olib kelishingizni so'radi uchinchi o'rtog'ingiz shirinlik yeyishni xohlashini hamda kelishingizda nimadir pirojniy olib kelishingizni so'radi va nihoyat to'rtinchi o'rtog'ingiz sizdan ichish uchun salqin ichimliklar olib kelishni so'radi demak siz bugun toshkent bo'ylab aylanasiz siz ham o'rtoqlaringizga yordam bermoqchisiz hamda ularni hammasiga va'da berdingiz bo'ldi sizlar xavotir olmanglar men hammasini sizlarga yetkazib beraman ya'ni birinchi navbatda siz zaryadka olib borishingiz kerak undan tashqari gul hamda shirinlik va nihoyat salqin ichimliklar demak ushbu biz olishimiz kerak bo'lgan narsalarni siz hayolinizda saqlab oldingiz bugun siz toshkent bo'ylab har xil hududlarga borasiz o'zizni ishingizni bitirasiz hamda siz chilonzorga kelib gul gulbozorga ko'zingiz tushadi shunda siz o'zingiz uchun kerakli bo'lgan narsani olishingizni kerakligini tushunasiz ya'ni gullarni olishingiz kerak bo'ladi va bundan tashqari siz ushbu gul bozorini oldida ko'rishingiz mumkin korzinkani demak u yerda siz salqin ichimliklar olasiz va siz aylanib yo'liz malika telefon bozori tomoniga tushdi u yerdan siz eslaysizki qaysidir bitta o'rtog'ingiz telefon zaryad qilish qurilmasini olib kelishni so'ragan demak u yerga kerib siz zaryadka olishingiz mumkin bo'ladi va nihoyat siz eng oxirgi olishingiz kerak bo'lgan narsa bu shirinliklar siz safiya qandolat magazinini oldidan o'tishingizda siz u yerdan bemalol shirinliklarni olib olishingiz mumkin bo'ladi hamda de... siz kunni oxirida hamma do'stlaringizga kerakli narsalarni tarqatib berasiz bu yerdan chiqadigan xulosa shuki biz matching mecsavol turida beriladigan informatsiyalarni ya'ni savoldagi informatsiyalarni yodlab olishimiz esda tutishimiz kerak xuddi biz zaradka olishimiz kerak shirinlik olishimiz kerak salqin ichimliklar hamda biz gul olishimiz kerakligini eslaganimizdek xuddi bu yerdagi informatsiyalarni ham de, bağışdan, de, biz hayolimizda saqlashimiz kerak bo'ladi hamda paragraflarni boshidan o'qish jarayonida biz paragrafni informatsiyasini tushunamiz şu, hamda ha demak ushbu paragrafda qaysidir o'n yettinchi savol yokida o'n oltinchi savolda berilgan informatsiya yashiringan ekan demak ushbu paragrafda o'n oltinchi savolni javobi berilgan yani, ekan deyishimiz uchun xuddi biz malika bozori atrofidan o'tganimizda zaryadka olishimizdek bu yerda bizni qaysi o'rtog'imiz nechinchi birinchi aytdimi ikkinchi aytdimi bu qiziq emas lekin biz o'sha joydan o'tyapmizmi demak shu narsani olsak biz kechki payt yana aylanib yurmaymiz redingda ham xuddi shunaqa demak ushbu savol tug'idi biz nima kerakligini bilib olsak ya'ni qanaqa savol informatsiyasini topishimiz kerakligini bilib olsak paragraflar o'qish jarayonida demak ushu paragrafda bu berilgan ikkinchi paragraf bizdao'n beshinchi savol javob berilgan deb bemalol ishlab ketishimiz mumkin bo'ladi bizni oxirgi texnikamiz bugun o'rganadigan start the the passage from beginning ya'ni ushbu strategiyaga asoslanib biz passaeni boshidan o'qishimiz mumkin hamda birinchi paragrafda qaysi berilgan informatsiya yashirilganligini yoki deb aytib o'tilganligini topishimiz mumkin bo'ladi ikkinchi paragrafni o'qish jarayonida ha demak bu o'n to'rtinchi savolimizni javobi berilgan paragraf ekan deb Uh, biz ushbu uh, paragrafni javob sifatida belgilashimiz mumkin bo'ladi demak biz sizlar bilan texnikalarni o'rganib o'tganimizdek sizlar yaxshilab ushbu savollarni o'qish jarayonida u yerdagi muhim so'zlarni underlang qilishinglar hamda belgilab olishinglar kerak bo'ladi ya'ni tagiga chizib yoki yumaloq qolib ushbu kalit so'zlarni belgilab olishinglar kerak bo'ladi demak bizni birinchi o'n to'rtinchi savolimizda belgilab olingan yashil bilan belgilangan so'zlarni ko'rishinglar mumkin bu eng asosiy kalit so'zlar hisoblanadi masalan A reference quickly species can die out. ya'ni qanchalik darajada hayvonlarni tez qirilib ketishi mumkinligi to'g'risida reference ta'kidlab o'tilgan informatsiya paragrafini toping demak qolgan savollarni ham qanaqa qilib keywordlarni underling qilish bilan tanishib chiqishinglar mumkin buning uchun sizlarga bir daqiqa vaqt o'ylaymanki sizlar qanaqa qilib savoldagi kalit so'zlarni belgilab olishni yaxshilab o'rganib chiqdinglar endi kelinglar ushbu berilgan kalit so'zlardan foydalanib qanaqa qilib biz informatsiyani yodimizda saqlab turishimiz mumkinligi to'g'risida gaplashib o'tamiz demak e'tibor berib qarasanglar bu yerda biz informatsiyalarni akshamlashtirilgan formasini ko'rishimiz mumkin ya'ni kalit so'zlar bilan bu narsani sizlar ielts redingda o'tirgan paytda xuddi shu tarzda yozib oolmaysizlar lekin sizlar bularni underliyng qilish yordamida hamda undan oldin ya'ni testdan oldin praktika qilish orqali xuddi shu shaklda miyanglarda shakllantirishingiz mumkin bo'ladi demak o'n to'rtinchi savolimizda reference species can die out qanchalik tez qirilib ketishi mumkinligi to'g'risida har xil hayvon turlarini berilgan paragraf informatsiya berilgan paragrafni topinglar o'n beshinchi savolimiz ya'ni hayvonlarni tutqunligida o'rganish nima uchun ularni yovvoyi tabiatda o'rganishdan yaxshiroqligi to'g'risida uh, sabablar keltirilgan paragrafni topishimiz kerak bo'ladi demak uchinchi savolimiz two ways learning about animals ya'ni hayvonlar to'g'risida o'rganish mumkin bo'lgan ikkita yo'l bu zooparkdan tashqari bo'lishi kerak hamda oxirgisi reasons why animals in those healthier nimaga hayvonlar zooparkda sog'lomroq bo'lishadi agar biz ularni yovvoyi tabiatga solishtiradigan bo'lsak demak biz informatsiyalarni birinchisini ushbu ro'yxatga qaramasdan eslashimiz kerak bo'ladi demak biza o'n to'rtinchidan o'n yettinchigacha bo'lgan savollarda topishimiz kerakl bo'lgan narsalarni doim hayolimizda saqlashimiz kerak birinchi navbatda nima uchun zooparkdagi hayvonlar sog'lomroq ikkinchi navbatda qirilib ketyapti turgani to'g'risida berilgan paragraf bundan tashqari nima uchun ularni tutqunlikda o'rganish yaxshiroq hamda biz topishimiz kerak bo'lgan oxirgi informatsiya hayvonlarni o'rganish mumkin bo'lgan ikkita yo'l demak ushbu informatsiyalarni biz hayolimizda saqlab berilgan paragraflarni boshidan boshlab o'qishimiz mumkin hamda ushbu paragrafda agar qaysidir bitta informatsiya berilgan bo'lsa ushbu paragrafni o'n to'rtinchi o'n beshinchi o'n oltinchi yokid o'n yettinchi savollarni javobi tariqasida olishimiz mumkin bo'ladidemak biz birinchi navbatda a paragrafimizdan boshlaymiz sizlar bilan texnikaada gaplashib o'tdik savollarni yaxshilab miyamizga saqlab biz pasani boshidan boshlab o'qishimiz kerak edi demak ushbu texnikaga amal qilgan holatda sizlar bilan biz paragrafdan boshlaymiz ushbu paragrafni o'qib qaysi informatsiya ya'ni biz eslab qolgan to'rtta informatsiyamiz birinchi navbatda hayvonlarni tez qirilib ketish to'g'risida berilgan paragraf bundan tashqari hayvonlarni o'rganish mumkin bo'lgan ikkita yo'l hamda ular nima uchun zooparkda yaxshiroq hamda sog'lomroq bo'ladi va eng oxirgisi ularni tuqunlikda o'rganish nima uchun yaxshiroq shu to'g'risida berilgan informatsiyalarni paragrafini topishimiz kerak edi demak ushbu paragrafda shu informatsiyalardan qaysi biri berilganligini hamda yoritib o'tilganligini topishimiz kerak bo'ladi buning uchun sizlarga bir yarim daqiqa vaqt ushbu bir yarim daqiqa ichida sizlar berilgan paragrafni o'qib u bilan tanishib shu to'rali informatsiyalardan qaysi biri ushbu paragrafda berilganligini topishiglar kerak bo'ladi demak unda bir yarim daqiqa vaqt ketdi demak ushbu a paragrafimizda o'n yettinchi savolga javobimiz berilgan ya'ni nima uchun zooparkdagi hayvonlar yovvoyi tabiatdagi hayvonlardan sog'lomroq ekanligi to'g'risida biz informatsiyalarni topishimiz mumkin bo'ladi mana masalan e'tibor berib qarasanglar demak zooparkdagi hayvonlar har xil ovqatlarniyeyisharekan hamda kerakli bo'lgan mahsulotlar bilan ta'minlanar ekan chunki zooparklarda o'zimiz ham bilamiz agar sher bo'ladigan bo'lsa unga bir kunda yeyish kerak bo'lgan go'sht ta'minlanadi bundan tashqari agar ular o'txo'r jonzot bo'ladigan bo'lsa unda shu kerakli o'tlar bilan ta'minlanadi demak xuddi shu to'g'risida gap ketyapti animals and get a and high quality diet with all the supplements required and any illnesses they might have will be treated. hamda ular kasal bo'lib qoladigan bo'lsa shu zooparkdagi doktorlar tomonidan davolanadi bundan tashqari biz pastroqga ham e'tibor berishimiz mumkin suffer from the threat or stress of predators. ya'ni ularga yirtqich hayvonlar agar ular o'to'r jonzot bo'ladigan bo'lsa ularga shu хищник ya'ni yovvoyi hayvonlar hujum qilishidan qo'rqmas ekan bundan tashqari the irritation and pain Of parasites or demak ularni har xil parazitlar yoki yaralar qiynamas ekan sababi ularni doktorlar davolashar ekan zooparkni doktorlar demak ushbu berilgan informatsiyalardan biz bilishimiz mumkinki nima uchun zooparkdagi hayvonlar yovvoyi tabiatdagi hayvonlardan sog'lomroq ekanligini bilishimiz mumkin chunki ularga dietasiga qarashar ekan ya'ni kerakli mahsulotlar berilar ekan o't bo'lsa o't go'sht bo'lsa go'sht bundan tashqari ular uh, qo'rqmas ekan ya'ni meni sher yevb qo'yadi bo'ri yeb qo'yadi deb qo'rqmas ekan va eng asosiysi u yerda qanaqadir ularga shikast yetsa yoki qanaqadir jarohati bo'lsa ular davolanar ekan hamda parazitlardan xalos etilar ekan shuning uchun ushbu paragrafda biz o'n yettinchi uh, savolimizni javobini topishimiz mumkin question number 2 kelinglar endi biz ozgina tajriba olib oldik qanaqa topish mumkinligi to'g'risida ushbu b paragrafimizda qaysi savolimizni javobi berilganligini ya'ni qaysi informatsiyamiz ta'kidlab o'tilganligini topishimiz mumkin bo'ladi buning uchun yana sizlarga bir yarim daqiqa vaqt keling endi sizlar bilan ushbu b paragrafimizda qaysi savolimizga javob yarilganligini birgalikda tahlil qilamiz ushbu b paragrafimizda o'n to'rtinchi savolimiz uchun ya'ni o'n to'rtinchi savolda berilgan informatsiyani yoritilganini ko'rishimiz mumkin ya'ni qanchalik tez hayvonlar qirilib ketishi mumkinligi to'g'risidagi informatsiya demak e'tibor berib qaraydigan bo'lsak biz ushbu ma'lumot berilganligini ko'rishimiz mumkin ya'ni classal number of species are becoming extinct across the world. ya'ni juda ko'p turdagi hayvonlar hozirgi kunda qirilib ketish arafasiga kelib qolgan butun dunyo bo'yicha And and many more are increasingly threatened and therefore risk hamda ko'plab yana boshqa turdagilar hozirgi kunda xavf ostida hamda qirilib ketish arafasida ekan demak xuddi shu informatsiyani o'zidan ham biz bilishimiz mumkinki ushbu paragrafimizda o'n to'rtanchi ya'ni hayvonlar qanchalik darajada de, tez qirilib ketishi mumkinligi to'g'risida informatsiya berilgan bundan tashqari biz berilgan paragrafimiz davomini o'qish jarayonida bunga yana ham amin bo'lishimiz mumkin masalan some of these collapses have been sudden, dramatic, and unexpected or were simply discovered very late in the day. Demi, ulardan ba'zilari juda ham tez qirilib ketgan yoki <laughs> yokida umuman tasodifan shunaqa bo'lib qolgan juda keskin bo'lgan hamda ba'zilari qirilib ketyaturganini juda kech bilingan demak biz yana amin bo'ldik demak ushbu paragrafimizda biz o'n to'rtinchi savolimizda berilgan informatsiya yoritib o'tilgan ya'ni hayvonlar qanchalik darajada de, tez qirilib ketishi mumkinligi to'g'risida berilgan informatsiyamiz ushbu paragrafimizda yana yam yoritib berilgan question number endi sizlar bilan biz c paragrafda qaysi savolimiz uchun informatsiya yoritib o'tilganligini topamiz buning uchun sizlarga bir yarim daqiqa vaqt qani unda ketdik kelinglar sizlar bilan ushbu s paragrafimizda qaysi sog'limiz uchun informatsiya yashirilganligini hamda ta'kidlab o'tilganligini birgalikda tahlil qilamiz demak biz ushbu ma'lumotlarni uchinchi gapimizdan boshlab topishimiz mumkin bo'ladi hamda e'tibor berib qarasanglar u yerda qoraytirib qora harflar bilan berilgan bizni ikki xil usulimiz ya'ni hayvonlar to'g'risida o'rganish mumkin bo'lgan zapakdan tashqari boshqa ikkita usulni ko'rishimiz mumkin ya'ni birinchisi televizor orqali hamda ikkinchisi muzeylardan demak bizni ushbu paragrafimizda o'n oltinchi savol uchun informatsiyalar berilgan va nihoyat bizni oxirgi paragrafimiz i paragrafimiz bu yerda savol tug'ilishi mumkin bizda jami oltita paragraf bor edi lekin biz eng oxirgi paragrafni ya'ni i paragrafni ko'rib chiqyapmiz demak bu yerda bizga yana bir strategiya paydo bo'ladi ya'ni agar sizlarda to'rtta savol beriladigan bo'lsa mech hamda sizlarda oltita paragraf bo'ladigan bo'lsa de no de boladi. bu degani ulardan qaysidir ikkitasida informatsiya berilmagan bo'ladi demak sizlar paragrafni o'qib qanaqadir ma'no topolmasanlar yokida savolda berilgan informatsiyalar chiqmaydigan bo'lsa unda hayajonlanib men topolmayapmanmi deb qayta o'qishni hojati yo'q keyingi paragrafga bemalol o'tib ketsanglar bo'ladi chunki bu tabiiy ravishda işte, agar sizlarga to'rtta savol berilgan bo'lsa hamda sizlarda oltita paragraf bo'lsa bu degani ulardan ikkitasi oshiqcha degani lekin uni oshiqchaligini faqat o'qish jarayonida bilishimiz mumkin bo'ladi demak sizlar bilan hozir ushbu i paragrafimizda qaysi informatsiya yashirilganligini topishimiz kerak bo'ladi hamda buning uchun sizlarga bir yarim daqiqa vaqt qani unda ketdi demak o'n beshinchi savolni javobi i paragrafi ekan ya'ni nima uchun hayvonlarni tutqunlikda o'rganish ularni yovvoyi tabiatda o'rganishdan yaxshiroq degan savolimizga ushbu paragrafda javob topishimiz mumkin ekan demak e'tibor berib qarasanglar biza tagiga chizilgan gaplarimizda ushbu informatsiyalar yashirilgan yashirilganbefat on wild populations. demak ushbu joyda biz ko'rib turibmizki ularni zooparkda o'rganish ya'ni tutqunlikda o'rganish ancha risklardan xori hamda bundan tashqari u yerda o'zgarishlar kam ekan ya'ni yovvoyi tabiatda variable ko'p bo'ladigan bo'lsa bu yerda kamroq demak buni inobatga olgan holatda biz aytishimiz mumkinki tutqunlikda o'rganish hayvonlarni yovvoyi tabiatda o'rganishdan ko'ra yaxshiroq hamda ushbu informatsiya bu, bu paragrafda berilganligini topishimiz mumkin bundan tashqari sizlar ushbu elementlarni yana pastki qismida paragrafni pastki qismida joylashgan va tagiga chizib belgilangan gaplarni topishinglar mumkin bo'ladi ular bilan sizlar yaxshilab tanishib chiqishinglar mumkin hamda ushbu paragrafda o'n beshinchi savolmizga javob yashirilganligini ko'rishinglar mumkin bugungi darsimizda biz sizlar bilan ieltsda juda ko'p uchrab turadigan yana bir savol turi matching metchingp ya'ni qaysi paragrafda ushbu informatsiya berilgan turdagi savollar bilan tanishib chiqdik bundan tashqari ushbu testda ishlashda bizga judayam foydali hamda samarali bo'ladigan texnikalar bilan tanishib chiqdik eng asosiysi ushbu texnikalarni hamda o'rgangan bilimlarimizni biz praktikada ya'ni amaliyotda haqiqiy ielts savollari bilan sinab ko'rdik demak bugungi darsimiz shu bilan o'z nihoyasiga yetdi bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib borishni unutmang keyingi darslarda ko'rishguncha xayr